Bu juda katta uyat. Aktyor Ulug'bek Yunusov AQShga ketib qolgan Ulug'bek Qodirov haqida munosabat bildirdi. Ulug'bek Qodirov menga telefon qilib, "Do'stim, Amerikaga ketyapman" dedi. Ungacha AQShga bir necha marotaba borib kelgani uchun uning bu gapi "Oddiy tuyulib, qachon kelasan?" dedim. "Men uzoqroq vaqtga ketyapman, o'rtoq" dedi. Xayrlashdik. U aktyorning ketib qolishi, reytingda birinchi o'rinda turadigan aktyorimizning nimagadir qoniqmasdan ketib qolishi, bu siz bilan bizga uyat. Bu juda katta uyat. Undan avval xuddi shunaqa darajada reytingda bo'lgan vaqtlarda Behzod Muhammad Karimov AQShga ketib qolgan edilar. Ular meni aktyorlik yo'nalishi bo'yicha ustozim hisoblanadilar. Ularni nimaga ketganlarini ikir-chikirigacha bilaman. Kinoda yuzi bor odam uchun bu juda qiyin. Nima uchun ketishga majbur bo'lganini aniq bilmayman. Ammo nimagadir ketishga majbur bo'lgani aniq. Qanaqadir funksionerlarimizning katta xatosi, ochko'zligi balki shu narsaga olib kelgandir. Qaysi davlatning eng kuchli aktyori shunaqa ishda hozir? Misol uchun Rossiyada Sergey Bezrukov AQShga ketsa nima bo'ladi, nima deb o'ylaysiz degan Ulug'bek Yunusov. Ma'lumot uchun Ulug'bek Yunusov Fatima va Zuhra, Sarvinoz, Begonalar, Muqaddas Bor, Jasur filmlari hamda Sardor 1, 2, 3 Qaytar dunyo seriallarida bosh rollarni ijro etgan. Sof savdo 4 yildan beri ishlaydi va hozirgacha 100 mingdan ortiq mijozlarga foydasi tekkan. Shu ko'rib turganlaringiz hammasi sof savdo mijozlari. Agar foyda bermasa pulingiz qaytariladi. 2 oyda soch yoki soqol chiqaradigan, 1 oyda 8-10 kilogramga semirtiradigan yoki aksincha 7-10 kilogramga ozdiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, bo'y o'stiradigan va erkaklik quvvatini 5 barobar oshiradigan. Eng asosiysi, tabiiy mahsulotlarni arzon narxda sotib oling. Doimiy mijozlarga sovg'alar bor. Taniqli aktrisa Gavhar Sharifovaning o'limiga sababchi bo'lgan haydovchiga qanday jazo tayinlangani ma'lum bo'ldi. O'zbek kinosining taniqli vakili aldangan ayol opa-singillar kabi o'lar film va seriallarda turli darajadagi rollarni ijro etgan aktrisa Gavhar Sharifova 2019-yilning 18-noyabrdan 19-noyabrga o'tar kechasi vafot etgani xabar qilinganda, shov-shuvlarga sabab bo'lgan holat yuzasidan Qashqadaryo viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati rasmiy munosabat bildirib, aktrisa yurib ketayotgan avtobusdan tushishga harakat qilgani va ko'ngilsiz hodisa sabab voqea joyida vafot etgani ma'lum qilingandi. Gavhar Sharifovaning vafotiga sabab bo'lgan yo'l transport hodisasining yuz berganiga salkam 1 yil to'lgan bo'lsa-da, ammo o'tgan vaqt ichida tergov ishining yakuni va kim aybdor deb topilgani to'g'risida ommaviy axborot vositalarida biror gap-so'z tarqalmadi. Ommani hamon qiziqtirib kelayotgan sud jarayoni va kim aybdor deb topilganiyu, kimlarga qanday jazo tayinlanganini bilish maqsadida Daryo muxbiri Mirolim Isajonov jinoyat ishlari bo'yicha G'uzor tumani sud raisi Nurbek Abdullayev bilan bog'landi. Sud qarorida yozilishicha, sud 2020-yilning 12-iyun kuni jinoyat ishlari bo'yicha G'uzor tuman sudi binosida ochiq majlis ko'rinishida bo'lib o'tgan. Unda qayd etilishicha, 30 yashar sudlanuvchi F.Sh. 2019-yilning 18-noyabr kuni soat 2:20larda Isuzu rusumli yuk avtomashinasini A378 Samarqand G'uzor avtomobil yo'li bo'ylab boshqarib ketayotib, G'uzor tumanidagi Karvonsaroy choyxonasi ro'parasida to'xtaydi. U avtoulovga fuqaro Gavhar Sharifovani yo'lovchi sifatida mindirib oladi. FSH G'uzor tumani Yarg'uncha qishlog'iga yaqinlashganda Gavhar Sharifovaning yelka va qo'llaridan ushlab tegajog'lik qiladi. Shu payt aktrisa avtomashina eshigini ochib, unga o'zini tashlab yuborishini aytib ogohlantiradi. Ammo FSH Gavhar Sharifovani eshikni ochiq holatda ushlab ketayotganligini ko'rib, uning avtomashinadan o'zini tashlab yuborishi va buning natijasida og'ir oqibatlar kelib chiqishi mumkinligiga ko'z yetsa-da, biroq beparvoligi tufayli buning oldini olmasdan avtomashinani to'xtatish choralarini ko'rmaydi. Aybdor FSH'ga sud shunday qaror qildi. Sud FSH'ni jinoyat kodeksining 266 moddasi 2 qismi bilan ayblagan. Shuningdek, sudlanuvchiga jinoyat kodeksining 59 moddasi 8 qismi va 61 moddalarga asosan avvalgi hukmi yuzasidan o'talmay qolgan jazo muddati qisman qo'shilib, transport vositalarini boshqarish huquqidan 2 yil 6 oyga hamda 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. O'zbekistonlik mashhurlarning opa-singillari nima ish qiladi? O'zbek shou-biznesi vakillarining opa-singillari qaysi sohalarda faoliyat yuritadi? Jurnalist Nargiza Murodova taniqli xonanda va aktrisalarning opa-singillari haqida ma'lumot to'pladi.
O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Turdivaning yakkiyu yagona Lazizi ismli opasi bor. Xonanda undan nihoyatda minnatdor, bo'yicha opa o'z farzandlaridan ortib, singlisining ikki o'g'lining parvarishiga ham alohida ahamiyat beradi. Yulduz bekalar vazifalarni bajarishda albatta opasi bilan maslahatlashadi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ziyoda opa singillarga boyligi bilan ijodkorlar orasida ajralib turadi. Uning Aziz ismli singlisi opasiga havas qilib san'at sohasini egalladi. Bir qarashda opa singilni bir-biridan ajratish mushkul. Ular bir-biriga juda o'xshaydi. Hozirda Aziza ijoddan bir muddat cheklanib, farzandining tarbiyasi bilan band. Aktrisa Asal Shodivaning Robiya ismli singlisi bor. U opasidan farqli ravishda bolaligidan san'atga qiziqmagan. Robiya bugun kunda kosmetolog sifatida faoliyat yuritadi. U oilali, bir nafar o'g'il farzandi bor. Xonanda Lola Yo'ldoshovaning ham ikki singlisi bor. Katta singlisi Anora bir necha yil avval rus zabon teleboshlovchi sifatida faoliyat yuritardi. Hozirda 4 farzandning onasi bo'lgan Anora bir necha yildan buyon AQShda istiqomat qiladi. U Instagramdagi shaxsiy blogini yuritadi. Oilaning kenja farzandi Asal ham Insta blogger. Asalning Amir ismli o'g'il farzandi bor. Aktrisa Sitora Alimjonovaning birgina opasi bor. Dildora Hoshimova taqdir taqazosi bilan Janubiy Koreyaga turmushga chiqqan. Hozirda u ikki farzandning onasi. Aslida jurnalistikaga qiziqqan Dildora Koreya televideniyasida qator teleloyihalarga boshlovchilik qilgan. So'nggi yillarda esa singlisi yordamida o'zbek kino san'atida ham o'z o'rnini topishga harakat qilyapti. Jasur Umirovning singlisi Guli Umirova Instagramda blog yuritadi. Uning sahifasini 55 ming kishi kuzatadi. Guli sahifasiga oilaviy suratlarini joylab boradi. Yosh aktrisa Durdona Qurbonovaning singlisi Ruxshona Qurbonova qo'shiqchilikka qiziqadi. Ruxshona ayni kunlarda musiqa maktabida tahsil oladi va Instagram orqali ijod namunalarini havola etib bormoqda. Xonanda Munisa Rizayeva oilasida 3 qiz ekanligini ko'plab intervyularda aytib o'tgan singlisi Karima Rizayeva qator teleloyihalarga prodyuserlik qilgan. U ham xuddi opasi singari biznesga juda qiziqadi. Ularning katta opasi Kamila bir necha yil avval oilasi bilan London shahriga ko'chib ketgan. U interyer dizayni bilan shug'ullanadi va shaxsiy agentligini ham tashkil etgan. Bundan tashqari u xorijda o'zbek milliy bezakchilik san'ati targ'iboti bilan ham shug'ullanadi. Ozoda Nursaidovaning ham yagona Nilufar ismli singlisi bor. Nilufar yoshligidan opasining karyerasiga o'z hissasini qo'shishga qaror qilgan. Ancha yillar avval ko'nglida xonandalikka mehr uyg'onib, qo'shiq ijro etib ko'rdi. Ammo muvaffaqiyatsiz kechgan ilk urinish uni bu fikridan qaytardi. Xonandalar Lola va Shahlo Ahmedovalar oilada 3 qiz, Lolaning singlisi Shahloning opasi. Zulayho Turkiyada o'z karyerasini rivojlantirish ustida ishlamoqda. U imij stilistikasi va fotograflikka qiziqadi. Xonanda Otabek Muhammad Zohid O'zbekiston xalq artisti Gulsanam Mamazoitovaning akasi ekanligini ko'pchilik biladi.